O'tgan hafta Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar hukumat rahbarlari kengashining Toshkentdagi majlisida Rossiya bosh vaziri Dmitriy Medvedev o'zaro hisob-kitoblarda dollardan voz kechish g'oyasini qo'llab-quvvatladi. Qo'llab-quvvatlabgina qolmadi. Shanxay hamkorlik tashkiloti moliyachilari hamda bank sohasi ekspertlarini kelasi yil boshida Moskvada o'tishi rejalangan davra stolida qatnashishga taklif qildi. U yerda aniq natijalar bo'ladi deb umid qilishlarini bildirdi Rossiya bosh vaziri. Garchi Toshkentdagi so'nggi taklif avvaliga Qozog'iston bosh vazirining tilidan yangragan bo'lsa-da, Amerika sanksiyalari ostida qolgan Moskva oxirgi paytlarda ittifoqchilarini dollardan voz kechishga faol undab kelmoqda. Moskvaning mantig'iga ko'ra, dollardan voz kechish faqat Rossiyaga emas, balki uning savdo sheriklari, jumladan Yevropa ittifoqi uchun ham manfaatlidir. Chunki Yevropa ham Amerikaning global savdo urushidan aziyat chekmoqda. Rossiyaning dollardan voz kechishga qaratilgan qat'iy iqtisodiy, ehtimolki siyosiy ham kursi o'tgan yili boshlangan edi. Uning tashabbuskori tabiiyki prezident Vladimir Putin. Bloomberg agentligining qayd etishicha, ushbu tashabbusga bir qator Rossiya hukumatining vazirlari hamda yirik bankirlar ham qo'shilishgan. Ularning hammasi Rossiyaning dollarga haddan tashqari bog'liqligini, sanksiyalar joriy qilingani taqdirda bu juda katta xavflarni tug'dirishini aytganlar. Umuman olganda, dollarga haddan tashqari bog'liqlik unchalik ham yaxshi narsa emas. Avvalroq biz bilan suhbatda buni O'zbekiston kapital bozorini rivojlantirish davlat agentligi direktori Otabek Nazirov ham ta'kidlagandi. Avvalambor shu O'zbekiston kapital bozorini, ichki kapital bozorini rivojlantirish sabablaridan biri shu dollarizatsiyaga, dollarizationga qarshi bir harakatlar bo'lgan. Ammo gap shundaki, variantlar ham unchalik ko'p emas. Ehtimol Rossiya uchun bu asosan Xitoy yuani, balki qolganlar uchun rubldir. Raqamlarga qaraydigan bo'lsak, o'tgan yili dunyo bo'yicha yuandagi zaxiralar 84 milliard dollarga oshgan, shundan 66 milliardini Rossiya Markaz banki sotib olgan. Ammo Rossiyaning o'zidagi ayrim tahlilchilarning aytishlaricha, naqd Amerika dollarini Xitoy yuaniga almashtirish juda katta risk. AQSh bilan savdo urush holatidagi Xitoy yuanini istagan payti va istaganicha emissiya qilishi mumkin deyishadi ular. Rossiya bundan avval rublni Yevrosiyo doirasida mintaqaviy valyutaga aylantirish g'oyasini ham ilgari surgan edi. Ammo bu g'oya o'z vaqtida Qozog'iston va Belarusning talabi bilan butunlay kun tartibidan olib tashlangan. Qozog'iston bilan Rossiya o'rtasidagi savdo-sotiq 18 milliard dollarga yaqin. Shuni Qozog'istonni eksportatiga 6-7 milliardni, Rossiyaniki 12-13 milliard eksport qilinadi Qozog'istonga. Shuning uchun hozirgi bu ikki davlat o'rtasidagi savdo-sotiqni shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq doirasida ham faqat 50% shu milliy valyutada amalga oshirilyapti. MDH davlatlarining hech birini milliy valyutasi xalqaro valyuta jamg'armasining rezerv valyutasiga kirmaydi. Ya'ni rubl bu rezerv valyuta emas. Shuning uchun bu davlatlar rublda moliyaviy jamg'arma tuzmaydi. Moliyaviy jamg'arma har bir davlatlarda shu rezerv valyutada asosan dollarda tuziladi. Hozirgi kunda jahon savdosini 65-66% bu dollarda amalga oshiriladi, rublda faqat 0.1% amalga oshiriladi. Xulosa qilib aytganda, shu dollarlik xalqaro savdo-sotiq yana bir 50-60 yil bemalol yurishi mumkin. Nafslamirni aytganda, dollardan voz kechish g'oyasi kecha yoki bugun paydo bo'lgani yo'q, ammo shunga qaramasdan hech kim dollardan qutulishga shoshilayotgani ham yo'q. Hali ham xalqaro oltin valyuta zaxiralarida dollarning ulushi 60% dan ko'proq va bu Amerika Qo'shma Shtatlarining jahon iqtisodiyotidagi ulushi 25% ni tashkil qilgani holda. Rossiya oltin valyuta zaxiralarining ham 0.5 trillion ko'prog'i hanuz Amerika dollarida qolmoqda. Rossiya Markaziy bankining o'zi bergan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak,
2018 yil aprelidan 2019 martigacha Rossiya jahondagi valyuta kurslari o'zgarishining o'zidan 20 milliard dollar miqdorida zarar ko'rgan. Shunday ekan, Rossiyaning maqsadi ayrimlar aytayotgani kabi milliy valyutalar, jumladan o'zbek so'mini mustahkamlash emas, balki ana shu zararni bo'lishish yoki ularning bir qismini Yevroziyadagi qozoq yoki Belarus singari yoki hech bo'lmasa Shanghay hamkorlik tashkiloti a'zosi bo'lgan o'zbeklarning gardaniga yuklash ham bo'lishi mumkin.